oksidlanish qaytarilish ellik yettinchi test o'zbekcha to'plamda ellik oltinchi test ruscha to'plamda quyidagi reaksiyani tenglashtiring hamda molekular tuzilishli moddalar oldidagi koeffitsiyentlar yig'indisini hisoblang temir ikki xlorid plus kaliy marganets o to'rt plus ash xlor ya'ni kislotali muhitda temir ikki xloridni oksidlash natijada temir uch xlorid hosil bo'ladi marganets ikki xlorid hosil bo'ladi va kaliy xlor suv hosil bo'ladi temir +2 dan temir +3 ga o'tayapti. bu yerda temir +3, bu yerda temir +2. Marganets +7 dan marganets +2 ga o'tayapti mana bu yerda 5 ta elektron 1 ta elektron birga besh nisbat besh besh bir bir marganetnioniga bir demak xlorlarni sanaymiz o'n besh o'n yetti o'n sakkiz bu yerda o'nta demak sakkizta ash xlor qo'shilgan bo'lishi kerak suvni yoniga to'rt bo'lishi kerak sakkizta vodorod bo'lishi uchun endi molekulyar tuzilishli moddalar oldida koeffitsiyantlar yig'indisini toping temir xlorid tuz bu kali permaganat tuz xash xlor demak molekular tuzilishli modda kisloda temir xlorid tuz marganit xlorid tuz kaliy xlor tuz demak suv o'n ikki b variant molekulyar tuzishli moddalaanda koeffitsiyentlar yig'indisi o'n ikkiga teng bo'lishi kerak